Out, but sound good. Sound good to me, man. Yep. Tonight we have Camden's delicious mash. Assalomu alaykum, hurmatli boks muxlislari, qadrli sport ishqibozlari. E'tiboringizni Amerika Qo'shma Shtatlariga qaratamiz. Mashhur, taniqli Barclays Arena'da professional boks kechasi. Biz so'nggi paytlarda hamyurtlarimizning nafaqat havaskor ringdagi ajoyib janglarini kuzatishga muvaffaq bo'lyapmiz, balki ularning professional ringdagi faoliyatiga ham be'tibor emasmiz. Sport telekanali o'zining hamkorlari bilan birgalikda mana shunday ajoyib professional boks kechalarini namoyish etishda, sizlarning e'tiboringizga havola etishda davom etadi va bugun yana bir ajoyib bokschimiz Shohjahon Ergashev ishtirokidagi bellashuvga guvoh bo'lamiz. Bugungi reportajni e'tiboringizga havola etishda sharhlovchilar Zohid Karimov hamda Sardor Rahimov yordam berib boramiz. Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, sport ishqibozlari. Hozirgina aytib o'tilgandek, Nyu-York shahrida, Brooklynda, Barclays markazida bir necha kundan beri orzu qilib kutilayotgan jang bo'lib o'tishi arafasida. Albatta, hozir bizga taxminlarga ko'ra dastavval Shohjahon Ergashev jangiga qadar, lekin rasman belgilangan vaqt bor, soat Toshkent vaqti bilan 5:00 da aynan yurtdoshimiz ringga ko'tarilishi kerak va menimcha mana shunga barcha tayyorgarlik ketmoqda. HBO hamda Showtime kompaniyalari bilan shartnoma imzolangan. Albatta, ham yurtimiz ishtirokidagi janglar nafaqat yurtimizda, balki butun professional boks olamida katta qiziqish uyg'otmoqda. Shu bois boksdagi eng yirik tashkilotlar bugungi kunda Shohjahon Ergashev ishtirokidagi janglarga qiziqish bildirib, ularni bevosita o'tkazishda ishtirok etishyapti va bunday kompaniyalarning tashkilotchiligida o'tkaziladigan janglar odatda reglamentga muvofiq bo'lib o'tadi. Shohjahon Ergashev ringga ko'tarilganligini ko'ryapsiz. O'zining an'anaviy chiqishi milliy libosimizda. Shohjahon Ergashev ringda. Bugungi uning raqibi kim? Raqib esa ancha o'ziga xos. Xitoy vakili Ji Min Wan. Albatta, Shohjahon Ergashev, Ji Min Wan, ajoyib bokschi. Uning chiqib kelishi bizga afsuski namoyish etilmadi. Ji Min Wan haqida ikki og'iz so'z. Professional ringda tajribali bokschilardan biri hisoblanadi. 32 yoshda. Bu jangga qadar ringda 12 ta jang o'tkazib, ularning 10 tasida g'alaba qozongan, 2 tasida imkoniyatni boy bergan. Imkoniyatni boy bergan bokschilarga bir nazar tashlaydigan bo'lsak, ular anoylardan emas. Yana bir kuchli amerikalik Manuel Rey Rojas va belarusiyalik Ivan Baranchukka imkoniyatni boy bergan shu jangga qadar. Hozir har ikkala bokschining rekordlari bizga namoyish etildi. 26 yoshda Shohjahon Ergashev, 32 yoshda Van va mana ring anonser ham ularni tanishtirib o'tadi. And Salida Promotions, sponsored by Tecate and JD Sports. This bout is sanctioned under the auspices of the New York State Athletic Commission and the WBA. President Gilberto Jesus Mendoza, Supervisor Aurelio Fiengo. Introducing your three judges scoring this contest on one side. John Vasili, Kevin Morgan, ko'rsatkichlarini kimlar bilan bu yerga tashrif buyurganligini va bugungi uchrashuvni boshqarib boradigan referi Erik Dali. For the vacant WBA International Super Lightweight Championship. Introducing first, fighting out of the blue WBA International Super Lightweight title deb tanishtirilyapti, e'lon qilinyapti. Demak, bu Jahon boks assotsiatsiyasi xalqaro super o'rta yarim vazn toifasidagi
Дой растут из лед Кенджань ва Жимин Ванг. Илон Кундана Енде, Шоу Джохан Ергашка Новбат. The red corner. He wears the white trunks. He also scaled at a trim and ready 139.5 pounds. His professional record, a perfect one. 12 fights, 12 victories, all 12 victories coming by way of knockout. Albatta nasib qilsa 12-chi jangda ham 12-chi g'alaba bo'ladi, chunki rasman Shohjahon Ergashevda 11 ta jang, 11 ta g'alaba. Ring announcer 12 ta dedi. Iloyim aytgani kelsa. Demak, Shohjahon Ergashev farg'onalik bokschimiz. O'zining navbatdagi o'ylaymizki yorqin jangini o'tkazadi, chunki Shohjahon ishtirokidagi janglar boshqacha o'tmaydi. Yaqinda yodingizda bo'lsa, biz birgalikda uning Sonny Fredericksonga qarshi o'tkazgan jangini ko'rgan edik. Demak, bokschilar ring markaziga taklif etildi, qisqagina qoidalar eslatib o'tildi va hozir hammasi boshlanadi. 10 raund jang o'tishi kutilmoqda. Ammo reglament bo'yicha 10 jang. Shohjahon o'ylaymizki, umid qilamizki, har doimgidek o'sha yuqori tempda boshlab, yuqori tempda yakunlaydi. Demak, jang boshlandi va darhol Shohjahon bu yerdan chap qo'ldagi kuchli zarbasini yo'llayapti raqibga. Uning qanday kayfiyatda ekanligini va bu jangga qanday tarzda chiqib kelganligini ko'rsatishni istamoqda. Darhol bu yerda Vang masofa qisqarishi bilan boshini egib yaqinlashib kelayotganligini ko'ryapmiz. Bu ham himoya vositalaridan biri sifatida bemalol ko'riladi. Qarang, ehtiyotkorlikni esdan chiqarmayapti Jim Vang, sababi albatta ko'rgan Shohjahonning barcha janglarini, lekin Shohjahon boshladi. Mana shu ikkilik zarbasini, oh, qanday chap qo'lda tana qismiga kuchli zarba. Yana bir urinish, chap qo'lda aniq bosh qismga berilayotgan zarbalar. Ketma-ket Shohjahon Ergashevda bo'y borasidagi ustunlikni ko'ryapmiz. 1 metr 80 santimetr hozir ehtiyot bo'lish kerak. Shohjahon ham bitta jang, bitta zarba o'tkazib yubordi. Xitoylik bokschi ham bir oddiy tarzda o'tadigan bokschilardan emas. Hozir imkon qadar masofani qisqartirishga harakat qilishi lozim, ammo bunga imkon bermayapti Shohjahon. Ha, qo'l uzunligi, bo'y balandligi barcha ustunlik Shohjahon tarafida. Shu boisdan ham u masofada turib raqibni yaqinlashtirmaslikka urinadi. Sababi Vang ham o'z navbatida ancha tezkor. Agarda o'rta va yaqin masofalarga jang o'tadigan bo'lsa, bu borada Vangda ham imkoniyatlar bo'ladi. Hozir ketma-ket o'ng chap qo'llarda zarbalar yo'llayapti Shohjahon. Muxlislar qo'llab-quvvatlashi. Bu yerda Vang asosan himoyalanishga majbur, chap qo'lda cross zarbasi. Lekin hozircha ushlayapti zarbalarni barchasini Vang. Bu qo'rqinchli emas. Mana bu zarbalar Shohjahonga u qadar qattiq ta'sir qilmayapti deb umid qilamiz. Yaxshi chap qo'lda to'g'ridan yo'naltirilgan jab. Oldi qo'lda ham yo'ldi. Ha, chap qo'lda yana bitta yetib oldi. Juda yaxshi chap qo'lda asosiy zarba. Masofani qisqartirishni ham bilmayapti. O'rta masofada yoki uzoq masofada jang olib borish umuman murakkab. Hozircha Vang Ergashevga qarshi qanday jang olib borishni bilmayapti. Shunchaki endi o'rganish bilan bu yerda birinchi raund. Ochig'i Vangdan biroz faolroq kutgan edim. Sharqga aylanishdan avval bir nechta uning janglarini kuzatib bordim. Anchagina tezkor bokschi. Masofani qisqartirgan holda bir necha zarbalardan iborat kombinatsiyalarni amalga oshirishga odatlangan, lekin tana qismiga ikkita zarba bilan uning o'sha tezligini Shohjahon pasaytirishga muvaffaq bo'ldi. Bosim, bosim va yana bosim Ergashevning asosiy uslubi. Kanadam yaxshi Sardor, shoshmang, hali birinchi raund, kim biladi deysiz, bu yog'iga Vang qanday reja asosida jang o'tkazadi, chunki hozircha umuman olganda uning mana shu himoyadan turib qarshi hujumda harakatlanish taktikasi umuman olganda birinchi raundda qandaydir bir jiddiy talofatlarsiz raundni yakunlashga yordam berdi. Garchi hozir Vangning nigohlarida biz nimani ko'rishimiz mumkin?
سال شانس سازلیک باردیک و اکسینچه جهان ارگاشف زور بولی افتاد دیده شکل نه جنگ نه یاکش البته ارگاشف مربی فیلیپس بلن خازر فکر آلمشیات کنده برچه‌سی بیز اویلگندیک کتیپتی bu yerda xuddi shu yo'sinda davom ettirish kerak qabilidagi fikrlar bildirilyapti. Shohjahon o'z fe'l-atvoriga ko'ra va uslubiga ko'ra muddatidan oldin tezda jang taqdirini o'sha istiqbolga o'tkazmasdan mana shu joyda mana shu yerda hal qilishga ko'nikkan. Bugungi jang ham bundan mustasno emas. Hali جنگ چشماستن رینگ چشماستن اول رقیب گی روحی باس مود که اشکه حرکت کردن شاهجهان حاضر خربر حرکته حتی که شو برینچ رام تو گیگنن کین خم جیمی وانگه شو روحی باس مود که اشکه حرکت کرد و تنها قسمی که یولید کن زربا لرنان چگی نسیز مخته حتی خمایه دن و تیاد کن زربا لرن خم سیز مخته شاهجهان اون راوند بلگیلنگن جنگ یقین نگینا yana ajoyib bokschilarimizdan Murodjon Ahmadaliyev hamda Shahram G'iyosov ham o'z janglarini o'tkazishdi. Amerika Qo'shma Shtatlarida o'zlarining professional boksdagi faoliyatlarini boshlashdi. Yaxshi, hozir Shohjahon bir nechta urinishda yomon harakat qilmadi ha, lekin Van ham bu yerda umuman uxlab qolayotgani yo'q bokschilar tilida aytganda. چپاکای بوکشی خرچه جنگلرده این یول کویل بولمایدی که خطاگی از یول کویل مخته سبب برندیدن اوزگی نسبتاً اونگی یورش ممکن نیست. بو شاهجهانی جدا پلیلی گرفته بوده. اینکیدن چپاکای بوکشی خرچه اینکه بو وزن توی فاسته یعنی وزن توی فاسته بر جای دوتر پولش جدا کت تخص خطا خسپلند. اساساً اول دو کل آرتی که حرکت لنش کرده که اما وانگ بونی اما بونی کمه. وانگ اشتباه بزایت کنید. باشد برینچ راوند بولگان سینگاره یارم قدم آرکه تشلب زربلر یولش که حرکت کلی اپتی یعنی شاهجهان یقن لشن کوری اپتی منا بیارده جده یخشه شاهجهان تیزلیکته مسافان یخش خسکلگان خالده زربه بری اپتی سل انقلیک و اولی من که بو شاهجهان aktivligiga yoziladigan zarbalar bo'ladi. Kutmoqda hozir Shohjahon mana shu zarbasini yo'llashga. Mana qarang, ulguryapti Van ham. O'sha ikkita zarbani orasida Shohjahonga zarba yo'llashga ulguryapti. Bu ham bokschining saviyasi darajasi past emasligini bildiradi. Har holda keling mana shunday baho beraylik. Endi Van ham professional yaxshi mana qarang qanday chap qo'lda aniq zarba yo'llashga muvaffaq bo'ldi. Shohjahon Ergashev javob qaytaradi. Odatda bunday tarzda qoldirmaydi zarbalarni. Faqat aytib o'tganingizdek masofani yaxshi his qilmoqda Van. O'zicha yaqqol o'tkaza olmayapti o'sha to'g'ridan yo'llayotgan zarbalarni. Shohjahon endi ikkinchi raqam bo'lib ishlashga o'tdi. Kutyapti fursatni poylamoqda. Albatta agar bitta o'sha aniq zarbani ushlay olsa keyin u yog'iga albatta bankga qiyin bo'ladi. Endi Shohjahonning mana shunday o'ziga xos uslubi jang olib borish u raqiblarga doim bosim o'tkazishga harakat qiladi. Yarim santimetr ham chetga surilib raqibga qandaydir bir o'tib ketish imkonini berishni istamaydigan bokschilardan. Hayotda aslida unday emas Shohjahon ajoyib inson ajoyib yigit endi ringda haqiqiy jangchi bo'lib chiqib harakat qilish shu jumladan uning o'zini tutishida ham namoyon bo'ladi shu boisdan bularning barchasini albatta jang doirasida ko'rish kerak bo'lgan holatlar Shohjahon Ergash navbatdagi raund intilyapti Shohjahon sabr chidamayapti bitta aniq zarba bitta aniq zarba Shohjahondan va bu yog'iga biz zarbalar yog'dusini ko'rsak kerak uchinchi raund ham ko'pchilik tomonidan Shohjahonning avvalgi raqiblari shunchaki o'tadigan raqiblar edi jiddiy raqiblar emas edi degan fikrlarni bildirgan edi
bilmadim qanchalik darajada umuman ringga chiqib bir raund bo'lsa ham jang o'tkazib ko'rgan shaxs tomonidan, inson tomonidan mana shunday fikrlar bildirilishi mumkin. Lekin o'ziga yarasha boks olamida hurmatga sazovor bo'lgan va nimanidir isbotlagan bokschilar bilan janglar o'tkazyapti Shohjon. Fredriksonni aytdik, mana endi Van. Mana o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Zarbalarni yaxshi ko'taryapti Van. Tezligi yomon emas, o'ziga xos taktikasi bor, jang uslubi mavjud bo'lgan bokschi va mana 3 raund davomida hozircha Shohjahon Ergashevga qarshi ishlayapti. Bemalol ishlayapti. Vaholanki Shohjahonning shu paytgacha barcha janglari muddatidan oldin yakunlangan va o'sha jang o'rtasiga bormasdan turib tugagan. Hozir asosan himoyadan harakat qilyapti xitoylik bokschi. Mo'ljallamoqda Shohjahon, ortiqcha harakat qilishni istamayapti. O'sha chap qo'lini, o'ng qo'lini bitta zarba. Mana endi birinchi kombinatsiya seriyani ko'rdik. Uning jirosida himoya o'z o'rnida Vangda. Van ham imkon qadar reytingda yuqoriroq ko'tarilib olishini juda qolaversa, yana bir bor aytib o'tamiz, WBA xalqaro ro'yxat bo'lish kerak. Mana bunday keskin harakatlardan tezkor ekanligini aytib o'tdik. Vangni va mana zarbalar. Bu yerda bilasizmi, boya Shohjahonning bo'y balandligida ustunligi bor degan edik. Aslida e'tibor beryapman, Shohjahonga o'zi bo'y baravar bo'lgan yoki sal uzunroq bo'lgan bokschilar yaxshiroq raqib ekan. O'tdi ochiqchasi. Yana bitta zarba, hozir bu safar Shohjahon chap qo'l zarbani o'tkazib yuboryapti. Vangda ishonch paydo bo'ldi. Sal oldinga o'tishini boshladi Vang, tashabbus ko'rsatishga urinmoqda. Darhol uning bu intilishini pasaytirish kerak. Shohjahon hozir o'ng qo'l zarbani o'tkazib yuboryapti. Ha, Vangning tezligi yuqori. Ko'ryapmiz, ulgurmayapti. Ba'zan Shohjahon uning mana shunday zarbalari bor. Yaxshi tana qismiga yo'llanayotgan zarba va bong yangradi. Shohjahon davom etaman dedi shekilli. Tirsagi bilan raqib ishlayotganligini ko'rsatdi. Endi bu boksning mayda chuyda yonida yuradigan elementlar, bunga e'tibor qaratish kerak emas. Okay, listen. I need you to step to him, right? Cut that ring off, cut the ring off. Don't walk behind him. Use your feint when you're coming behind him. I'll wait a second. Touch him in his body. You know, touch him in his body. Get him looking at the body, then you go up top. Get in range. You need to work behind him. Mana o'sha o'ng qo'lda Vang tomonidan yo'llangan kam sonli zarbalardan biri aniq bo'lmoqda. Orqaga chekinish jarayonida o'sha ehtiyotkorlikka chaqiryapti va zarbalar yo'lla o'zingga chorlaganda raqibni kabi ko'rsatmalar endi standart bunday Shohjahondek raqibdan kelib chiqib standart ko'rsatmalar beryapti murabbiyi. Ko'ramiz ringda amalda qanchalik darajada ijro eta oladi Vang o'z harakatlarini. 4-chi raund, qadrli do'stlar. Shohjahon Ergashev, O'zbekiston Jimin Vang, Xitoy va hamyurtimiz hozircha 1-2 raundlarda ancha yaxshi jang o'tkazdi. 3-chi raundda sal Vangga imkon berdi. Mana endi 4-chi raund, ko'ramiz. Hozir mana bu yerda o'ng qo'l zarbasini yana o'tkazib yuboryapti Shohjahon. Va qarang, qanday ulgurmoqda Vang bu yerda tana harakati yordamida zarbalarga chap berishga. Pastdan o'shanchun, pastdan hozir uppercut uslubida zarbasini yo'llayapti. Mana hozir yana bir hook zarbasini amalga oshirdi chap qo'lda, ammo Vang bunga tayyor bo'lyapti. Ko'proq o'sha pastdan tana qismiga. Shohjahon 1-2 raundda yana bir bor tafologiya bo'lsa ham uzr, tana qismiga zarbalar yo'llayotgan edi. Hozir esa faqat bosh qismini poylayapti. Aynan poylayapti.
ko'proq tana qismiga ham zarbalar yo'llash kerak. Raqibini tezligini pasaytirish maqsadida. Mana bir zarba, yana bir ikki mana shunday. Yana bosh qismiga ulgurmoqda van qochishga. Biz odatda Shohjahon Ergashev janglarni muddatidan oldin yakunlashiga o'rganib qolganmiz deb aytib o'tdik. O'zi umuman uzoq masofaga, ya'ni bir nechta raundlarga qanday ishlashini ochig'i jismoniy holati qanchalik darajada ekanligini ko'rmaganmiz. Mana imkoniyat endi nokaut bo'lsa ham yomon bo'lmas ochig'i. Yo'q, gap nokautda ham emas, aslida sababi umuman bokschi o'zi uchun ham bilib olish kerak. Qanday masofagacha u optimal holatda harakatlana oladi. Va bu o'sha taktikani qurish nuqtai nazaridan jangni umuman rejalashtirish yuzasidan ham muhim bir faktor. Raqib ham shunga mos. O'ylaymizki, Shohjahon mana shu janglardan tegishli xulosalar chiqaradi. Qo'rqmasdan qarang, ochiqchasiga hozir hujum uyushtirmoqda. Van faqatgina klinchda jon saqlashi mumkin. Himoyadan o'tkazishga urinmoqda Shohjahon. Himoyadan. Biroz jahli ham chiqdi shekilli. Aslida yaxshi. Bunday holat yaxshi emas, qaysi ma'noda? Vank zarbalar yo'llayapti, Shohjahon hozircha ularni his qilmayotgandek, lekin ularning yig'indisi umumiy holatda vakilimizni charchashiga olib keladi. Son sifatga aylanishi mumkin. Shuning uchun ham ehtiyot bo'lish kerak va Shohjahon himoyaga ham baribir e'tibor qaratishi lozim. Keyin cross zarbalari o'tmayapti, ya'ni raqib qochib qolishga ulguryapti. Sal menimcha hujum yo'nalishlarini rang-barang qilish kerak, turlicha yo'nalishlarda amalga oshirish kerak. Boya aytdingiz, siz uppercut zarbasi, hukdan foydalanish kerak. Umuman to'g'ridan faqat raqibga borib emas, balkim qandaydir chalg'ituvchi harakatlar. Mana hozir murabbiy ham shuni ko'rsatgandek bo'ldi. Chunki bitta yo'nalish bo'yicha boryapti va asosan kuchni zarbaga yo'llagan bergan holda mana qarang, uryapti hozir Shohjahon. Raqib bunga tayyor. Hozir yaxshi tana qismiga ikkita zarba ko'rdik. Himoyadan bosh qismiga ham o'tkaz oldi. 5-raund. 5-raund boshlandi. O'ziga bo'lgan ishonch bor yurtdoshimizda. Mana shu eng muhim jihatlardan biri shubhasiz. Qo'ylamoqda. Shohjahon ham tezkor, ammo ilgarilab ketish borasida Vang ba'zi bir vaziyatlarda biroz o'sha o'ng qo'lini yaxshi ishga solmoqda. 5-raund, qadrli do'stlar, yodingizga solib o'tamiz. Hamyurtimiz Shohjahon Ergashev super o'rta yarim vazn toifasida xitoylik Jimin Vangga qarshi o'zining 12-chi jangini o'tkazyapti. Amerika Qo'shma Shtatlarida Brooklynda Barclays markazida. Oh, biroz mana shu o'sha oldinroq hozir qochmadi ham. Shunchaki Shohjahon raqibning o'sha qo'llariga zarba berib yubordi. Vang javob qaytarishga harakat qilib ko'rdi. Kutmoqda, poylamoqda Shohjahon. Kim birinchi mana shu qadam tashlaydi? Qarama qarshi zarbaga tutilib qoldi. Oldi qo'lda jepda Vangning. Shohjahon yaxshi o'tdi zarba. Bitta mana shunday ishonchli zarba va Vangga qiyin bo'ladi. Yo'qga lekin Shohjahon hozir bir tomondan yaxshi, biz xohlagandek zarbalar bo'lyapti, lekin o'zi uchun sal shosh kerak emas va menimcha o'sha rejasidagidek harakat qilgani ma'qulroq. Kutmoqda bir joyda qo'l kechini kutmoqda Shohjahon. Vank boya lancha ishonch bilan harakat qilayotgan edi. Mana bu yog'iga endi Shohjahon tushundi, bildi, raqibning ko'zidan ko'ryapti. Raqib ahvoli mana shu ikkita kuchli zarbadan keyin u qadar yaxshi emas. Shuning uchun bu yog'iga endi sekin Shohjahon o'zining
ringdagi aytaylik erkin harakatlarini ham namoyish etishga jazm etmoqda. Bunday kuchli zarba zoya ketish kerak emas. Shohjahon iloji boricha aniqroq. Shu zarbalar tana qismiga yo'lansa qochib keta olmasmidi Vang. Ammo bosh qismini yaxshi nazorat qilmoqda. Vang o'z tezligini ishga solishga harakat qilib ko'rmoqda. Mana bir nechta aniq zarba o'tkazgandan keyin tezlik ham pasayadi bu yerda. Mana shu narsa kerak edi. Shu 4 raund davomida Vangga o'sha akademik tarzda zarbalar berib borilishi natijasida oxir-oqibat 5-raunddagi 2 ta aniq kuchli zarba va Vangning tezligi pasayapti. O'ylaymanki, 7-raundlarga borib bu jihat yanada yaqqol namoyon bo'ladi. Hozir takroriy lavhalar ko'rsatilsa yaxshi bo'lardi. 5-raund yakuniga yetib, biroz avval bergan fikringiz jismoniy tayyorgarlik borasida. Umuman olganda mana shu 1-raunddan 5-raundgacha Shojaxonning tempi pasaymoqda. Bir xil harakat qilmoqda. Bilmadim, 1-2-raundda yuqoriroq edi nazarimda hozir ko'rsatmalar. 1-2-raundda u faol bosim uyushtirishga harakat qildi, qolgan raundlarda raqibini kutib olishga o'tdi. Chunki raqib shunday harakat qildi va hadeb bosim uyushtirishga u ham bu yerga tomoshaga kelmaganligini ko'rsatdi. Shohjahon bu yog'iga haqiqatdan ham o'sha davomiy boksga tayyor bo'lib ishlash kerakligini tushundi nazarimda. Mayli, bu bizning taxminlarimiz, ahamiyati yo'q. Bizning taxminlarning barcha e'tiborini yana ringga qaytaramiz. 6-raund qadrli do'stlar. Shohjahon Ergashev xitoylik Jimin Wangga qarshi Jimin Wang yuzida kichik jarohatlar borligini ko'ryapmiz va o'ng ko'zi tepasi ham hozir sal kichik o'sha bir jarohati bor. Bu yaxshi qaysi ma'noda ki endi u himoyalashga o'tadi o'ng tarafini. Endi Shohjahon asosiy zarbani chap qo'lda yo'llaydi, shuning uchun ham bu tabiiy. Yaxshi. O'x, ehtiyot bo'lish kerak. Bunchalik ochiqcha oldinga borish yaramaydi. Ergashev zarbasiz borganligi uchun hozir o'zi qabul qilib oldi zarbani. Shunchaki yaqinlashtirdi masofani. Zarba bilan bo'lganda balki mana shu holat yuzaga kelmasdi. To'g'ri, jab chap qo'lda unchalik kuchli emas, lekin baribir yoqimsiz zarbalar mana shu jihatlar Vangni ham imkoniyatlarini past baholash kerak emas albatta. Endi Shohjahon o'zi nimaga qodir ekanligini yaxshi his qilgan holda harakatlanadi. Raqibni ham unutmaslik kerak. Mana o'sha narsa kerak edi. Chalg'ituvchi harakatlar to'g'ridan emas, sal chalg'i borish kerak. Mana natijasi. Chap qo'lda va o'ng qo'lda zarba jag' qismga mana bu yerda to'g'ridan chop qo'lda zarba yo'naltiryapti. Shohjahon Ergashev hozir yaxshi vaziyat bo'lishi mumkin edi. Qanday baxti bor ekan Vangning bir joyda turgan edi, lekin baribir zarba aniq tegmadi. Agar tekkandami? Zarba tegdi. Men bir narsaga chap qo'ldagi zarba oxirigacha bormadi. Balkim ochig'i menga zarba aniq yo'llangandek tuyuldi. Faqatgina Vangga qo'l qoldim o'sha vaziyatda. Endi siz yo'q, u zarba tekkanda Vang turib qolish qiyin edi. Yaxshi, hozir uppercut zarbasi o'tyapti pastdan. Mana shunday turfaxillik nazarda tutilgan edi. Nimaga xafa bo'lyapti Shohjahon? Raqib hujumga o'tmayotganligidanmi? Chalg'ituvchi harakatlar o'ziga chorlamoqda. Vang esa bormayapti. Vang bormayapti. Mayli, Vang bormasa Shohjahon Ergashev boradi. Vangni jahlandi. Bu raundda boyagi taxminim 7-raundga borib Shohjahon to'liq ustunligini his qiladi deb taxmin bildirgan edim. Mana o'sha holat 6-raunddagi 3 ta deylik yaxshi zarba Vangning ahvolini og'irlashtirmoqda.
Faqat takrorlab qalarda aynan Shohjahonning yo'llangan zarbalarini hozircha bizga namoyish etishmayapti. Hech qisi yo'q, hech qisi yo'q. Biz ko'rdik bu zarbalarni. Shuning o'zi kifoya. Vank esa ularni his etdi. Bunisi ham bor gap. Qarang, Vangni burchagida ko'rsatganida biz jim turar edik agarda ovoz eshitilganda. Vangni burchagini ko'rsatganda ovoz signallarining ovozi eshitilayotgan. Ammo bu yerda negadir rejissyorlarga ko'proq bokschimizning mana bunday harakatlari yo'q shekilli davom etadi bahs qadrli do'stlar 7-chi raund mana shu raund hal qiluvchi ahamiyatga ega bo'ladi deb o'ylagan edik ko'ramiz ishlash kerak yaxshi qanaqa qo'lgacha zarba yana bir zarba o'z uslubini boshladi Shohjahon Ergashev o'ng qo'lda to'g'rilab turib chap qo'lda yon taraflarga beriladigan zarba clinch hozir unga umuman kerak emas raqibni masofada ushlab turgan holda mana shu chap qo'l yon taraflama muvozanatni yo'qotdi yakuniga yetkazsa bo'ladi hali 2 daqiqadan sal ko'proq vaqt bor Shohjahon shoshmayapti albatta bu ham o'ziga xos tajriba sezib turibdi vaqt izlamoqda payt poylamoqda yana bir zarba chap qo'lda kutib oldi o'z ustunligini to'liq namoyish etishga o'tdi Shohjahon yana bir nechta zarba hozir kerak Vanga qoyil Vang tezligi keskin pasayib ketdi Shohjahon bemol qo'llarini tushirib harakat qilishga imkon topyapti chunki raqib mutlaqo hujumga o'tayotgani yo'q mana bunday hujumga o'xshash harakatlar ko'ryapmiz va Shohjahon sal o'ziga jalb qilmoqda raqibni chunki ochiladi shu payt hujumga o'tish jarayonida yaxshi yana bir urinish mana nihoyat Shohjahonni biz 7-chi raundda ham bemalol shu to'liq kuch bilan ishlay olishini ko'ryapmiz hozir Vank javob qaytardi mana bu esa Ergashevdan yana bir zarba hozir yakuniga yetishi mumkin bu jang Vank juda qiyin ahvolda 40 soniya vaqt yetarli darajada turibdi lekin oyoqda bu zarbalar o'tdi lekin menimcha Vank yiqilmasa kerak bu yerda ko'proq sekundantlari qanchalik darajada uning jangni davom ettirish holatini o'rganib chiqishsa kerak nimaga ishora qilayotganimni tushundingiz yo'q menimcha Shohjahon keskinlashtirmaydi hozir vaziyatni va mana shu soniyalarda nima bo'lsa ham jangni yakunlashga harakat qilmaydi biz demak 8-chi raundni ham ko'rishimiz ehtimoli juda yuqori mayli mana bunday ajoyib boks har qancha bo'lsa ko'rishga tayyormiz 7-chi raund tugadi qadrli do'stlar nima bo'ldi ayting zarba bermay qo'ydi ayt menga deyapti Vank murabbiyim aytsam tilim aytmasam dilim deyapti mana o'sha zarba lekin qoyil qarang Vank yiqilmayapti mana shu yo'q gap yiqilishgacha hali bor hattoki ko'zi ham qochayotgani yo'q tik qarab turibdi raqibga demak o'zini yo'qotgani yo'q esankirab qolgani yo'q bir zum bo'lsa ham muvozanatni yo'qotmayapti bir zum bo'lsa ham bu Vankning darajasidan dalolat mayli qadrli do'stlar 8-raund Shohjahon Ergashev va Zhimin Vank ko'ramiz
chap qo'lini ishga solishni boshladi Jimmy Wang. Shohjahon hujum qilayotgan paytda o'sha yon taraflama zarba bilan kutib olishga harakat qildi va Shohjahon ham mana shunday uslubda javob qaytardi. Wang o'sha faolligini bir zarba o'tkazdimi, darhol to'xtatmoqda. Biroz cho'chib qolyaptimi? Hozir mana faol boshladi 8-raundni. Shohjahon esa o'z uslubida birinchi zarba, ikkinchisi o'tmadi, klinchda. Vaholanki aynan yaqin masofada Wang faollashish kerak. Aksincha Shohjahon bunday masofada klinchga kirishi lozim. Boks qonuniyatidan kelib chiqqan holda. Yaxshi. Ikkinchi zarbasi. Bosimni davom ettiryapti Shohjahon. Avvalgi raundda u raqibni o'ziga chorlagan edi. Mana endi o'zi oldinga boryapti. Bu ham turli raundlardagi turli uslublar. Umuman rang-baranglik kerakligini tushundi Shohjahon va rang-baranglik asosida hozir jangni olib boryapti. Bu yaxshi. Yaxshi. Yaqqol zarba. Bir Shohjahon nokaut. Yaxshi. Davom ettirsa bo'ladi. Tabassum bilan Shohjahon bu hujumni yakunladi. Yaxshi. O'sha lahza, o'sha lahzani ushlash kerak. Zarba berish paytni to'g'ri tanlay olish. Mana Shohjahon hozir poylayapti. Mana shu lahzani his qilmoqchi. Albatta bu bokschining ichidan keladigan zarbaga bo'lgan buyruq. Ana shu qandaydir ichki tuyg'uni ushlamoqda Shohjahon, lekin berilib ketish kerak emas. Berilib ketish kerak emas. Raqib masofani juda yaxshi his qiladi. O'rta masofada Shohjahon raqib bilan o'sha mushuk bilan sichqon o'yinini o'ynamagani yaxshiroq. Biz Wangdan Wangning imkoniyatlari qandaydir yuqori bo'lganidan qo'rqayotganimiz yo'q. Baribir keyinchalik ham o'ylaymizki, bu har bir jang o'ziga xos maktab, o'ziga xos tajriba to'plash. Mana shunday raqiblarga qarshi harakat qilganda ehtiyot bo'lish kerak. Mayli, Shohjahonga o'rgatmaganimiz ma'qul, o'zi juda yaxshi ishlayapti. Va navbatdagi raund ham yakunlandi. Ajoyib, ajoyib. Faqat bir jihat kamlik qilyapti-da mana shu jangda. Tana qismiga zarbani to'xtatib qo'ydi. O'sha bundan avvalgi raund raqibni juda qiyin ahvolga solib qo'ygan vaziyatda ham hujumni aynan dastlab zarbalarni tana qismiga yo'llab, raqibni qo'lini biroz pastga tushirishga muvaffaq bo'lgan edi. Ham pastga tushirgan holda, ham uning tezligini pasaytirishga muvaffaq bo'lgan. Hozir esa menimcha o'sha vaziyatdan ruhlanib, yana davom ettirish maqsadida tinmasdan bosh qismiga poylashni boshladi. Zarba o'tkazdi-yu, lekin Wang himoyasi o'z urdi. To'r o'tdi zarbalar bir nechtasi. Yaqqol ustunlik bu yerda Shohjahon tarafida, bunga hech qanday shubha yo'q. Wang ayrim vaziyatlarda o'sha raundning boshida harakat qilib ko'rdi, lekin hozircha ochig'i men ko'rmayapman uning harakatlaridan biror bir ijobiy natija qayd etishi mumkin. Shohjahon jangni to'liq o'z nazoratida ushlab turibdi, faqat qaysi pallada jangni muddatdan avval yakuniga yetkazishga harakatni boshlashini ochig'i kutmoqdaman. Boshlaydi Shohjahon, o'sha tinmay bosim o'tkazishga o'tadi. Mana shu paytni qachon bilmadim. Shaxsan men oxirgi 10 raundni ham ya'ni 10 raundni ham Shohjahon oxiriga yetkazishini xohlagan bo'lar edim, chunki biz uning ijrosida nokautlarni ko'rdik. Bitta to'liq jang ham ko'rishimiz kerak. Bu yoqqa raqiblar o'ta jiddiy bo'ladi. Ha, albatta mavridi bo'lganda raqibning o'zi shunga imkon bersa-ku nokautga uchratadi. Lekin umuman olganda hozir ancha sifatli jang ko'ryapmiz Shohjahon ijrosida. Barchasi bor bu jangda. Mana himoya ham, himoyasini ham ishlatib ko'rish kerak Shohjahon. Bungacha raqiblar aytarli bir bu jihatni bizga ko'rsatmaganida Shohjahonning himoyalanishini
Vank hozir uddaladi. 9 raund turib berish uddasidan chiqdi. Vank eng muhimi Frederiksenning yo'l qo'ygan xatoiga u yo'l qo'ymayapti. 30 zarba tana qismiga qo'llar pastga tushdi. Yana o'sha nuqtaga zarba berishga harakat qilib ko'rdi himoya o'z o'rnida. Chap berdi qani o'zi zarba yana o'sha nuqtaga zarba. Yana poylaydi hozir. Qo'l pastda. Vankning qo'li pastda. Vankning chap tomoni o'sha buyrak aralash jigar qismi muzlab qolgan bo'lsa kerak. Yana bir Shohjahon o'sha nuqtaga. Hali 1 daqiqa vaqt bor. Yo'nalishni o'zgartirmoqda. Bir bosh qismiga, bir tana qismiga yaqin masofadan qiyin bunday zarba berishi Vangni imkon qadar ring chetiga surib bormoqchi. O'sha yerda bu zarbani yo'llash osonroq. Raqib ortga chekina olmaydi. Qo'l pastga tushdi, lekin qarang, o'ng qo'liga e'tibor qaratsak, o'sha nuqtani himoya qiladi. Yo'q, endi Vank aytibman-ku, tomoni, bu chap tomoni-ku. Menimcha qizib yotibdi hozir. Boya muzladi dedik, endi hozir qiziyapti deyapmiz. Xullas nima bo'lgan taqdirda ham ancha og'riqli, kuchli og'riq bor. Endi Shohjahon o'ylaymanki, o'sha hududga boshqa zarba bermasa kerak. Ayaydi raqibni. Hozir yana bosh qismi. Lekin Vank bunday uni jahlini chiqarmagani ma'qulroq. Mana natijasi. To'qqizinchi raund ham yakuniga yetdi, qadrli do'stlar. Odamgarchilik yuzasidan Shohjahon uning o'sha raqibning chap tomoniga yana zarba bermagan edi, Vankning o'zi jahlini chiqardi. Demak, yaxshi raund bo'ldi. 9-chi raund ham bu yerda ham to'liq ustunlik ham yurtimiz tomonida ekanligini qayd etamiz. Va so'nggi raundga bokschilar tayyorgarlik ko'radi. Biz esa o'ylaymanki, takroriy lavhalarni nihoyat ko'ramiz. Yo'q, takroriy lavhalar bo'lmadi, lekin biz so'nggi 10-chi raund e'lon qilinganligini eshitdik. Va mana shu raund qanday o'tadi? Taxmin qilish qiyin emas, yuqori ehtimol bilan Shohjahon Ergashevning ustunligida o'tadi 10-chi raund ham. Vang zarba berishga muvaffaq bo'ldi. Shohjahon endi tinmasdan oldinga boradi. Boshini pasaygiyapti. Vank boshqa chora yo'q. Mana shunday vaziyatda o'sha tana qismiga yo'llanadigan zarbalarni amalga oshirish mumkin. Yaxshi Shohjahon. Mana 10 raund kutgan edingiz, 10 raund jang davom etmoqda. Yurdoshimizning jismoniy tayyorgarligi yomon emas. 1 daqiqasi ham ortda qoldi. Men juda istamoqdaman Shohjahon mana shu jangni muddatan avval yakuniga yetkazishiga. Bunga hali vaqt bor, imkoniyat ham bor. Statistikasini buzmasligini xohlayman. Albatta, rekord qolishini juda ham istardim. Yaxshi. Shohjahon hozir ishlash kerak, raqibning jiblariga tushyapti. Boshini oldinga egib turibdi, shundan foydalanyapti raqib. Mana bu yerda oldinga borish jarayonida raqib zarbasiga, yengil zarbalariga duchor bo'lmoqda. Vankda o'zi umuman qandaydir kuchli zarba berish ishtiyoqi ham qolmagandek, lekin nima bo'lgan taqdirda ham aniq zarba bu ochko degani, shu boisdan Shohjahon buni ham inobatga olish kerak. Yo'q, mana kutilmaganda turib qoldi bir joyda. Zarba o'tkazib yubordi. Shohjahon mana endi javob qaytaryapti. Zarbalarini, kuchli zarbalarini yo'llash kerak. Yana 1-2 mana shunday himoyadan o'tadi zarbalar. Albatta 10-chi raund faqatgina aytishga oson.
Demak, mana bunday tarzda kechadigan janglar ssenariysiga ham tayyor turish kerak Shohjahon. Ya'ni davomiy janglarga ishlash kerak. So'nggi raund Shohjahon bir joyda turib qolyapti. Og'ib ketdi, o'zi zarba bergan, zarbasi noaniq. Og'ib ketgandan so'ng undan foydalandi va yaxshi chap qo'lda hozir Shohjahon ijrosidagi aniq zarbalar. So'nggi 10 soniya qadrli do'stlar. Shohjahon Ergashev hamda xitoylik Jimin Wang o'rtasidagi jang yakuniga yetdi. Va g'alabali hayqiriq bu yerda Shohjahon Ergashev qadrli do'stlar hech qanday imkoniyat qoldirmadi raqibga. Va murabbiy bilan mana bunday o'ziga xos tarzda nishonlamoqda. Bu g'alabasini albatta hozir hakamlarning qarorini kutamiz. Rasman e'lon qilingunga qadar Wangga rahmat. Jimin Wangga rahmat. U bizga 10 raund davomida biz yaxshi jang ko'rishimiz imkoniyatini yaratib berdi. Har holda avvalgi Shohjahonning raqiblari singari muddatidan oldin yiqilmadi va ochig'i bu bokschiga nisbatan hurmatim oshdi. Shohjahon Ergashev esa o'zining navbatdagi jangida navbatdagi g'alabasini mana bunday tarzda nishonlamoqda. Butun ehtirosini chiqarib yubordi mana shu hayqirig'i bilan. Va albatta rasman e'lonni kutamiz. Ushbu jangda kim g'alaba qozonganligi. Yana bir bayt o'taman ochig'i juda istagandim Shohjahon mana shu jangini ham muddatdan avval yakuniga yetkazishiga. Ammo aytib o'tganingizdek, Wang bu jangga juda yaxshi tayyorgarlik ko'rgan ekan, ham jismonan, ruhan to'g'ri. Ochig'i qarshilik qandaydir ko'rsatganligini endi sezmadim deyish biroz noto'g'ri bo'lar. Asosiy qarshiligi bu 10 raund Ergashevga qarshi jang olib borishi, ammo o'zi ham g'alaba uchun harakatlarini ko'rmadi. O'sha 2-chi raqam ba'zi bir vaziyatlarda o'sha dastlabki raundlarda, 2-3-chi raundlarda, 3-4-chi raundlarda tezligi evaziga endi bo'y borasidagi ustunlik bu yerda Shohjahon tarafda, ammo bu pas bu kishilar imkon qadar yaqinroq kirib borishga harakat qildi. O'shaning evaziga 1-2 zarbalar yo'lladi-yu, lekin yaqqol g'alaba qozonish uchun harakatni ko'rmadik. Demak, eshitamiz. John Basile and Robin Taylor both score the bout 100-90. Kevin Morgan scores it 99-91. All three for your winner by unanimous decision. And the new WBA super lightweight champion, Shohjahon, descendant of Tamerlane Ergashev. Shohjahon Ergashev, qadrli do'stlar, bu jangda g'alaba qozonyapti. Hakamlarning qarori bilan barcha hakamlar uning foydasiga ballarni qo'ygan va barchamiz ko'rdik. Yaqqol ustunlik bilan hamyurtimiz Shohjahon Ergashev g'alaba qozondi. 12-chi jang, 12-chi g'alaba. Tabriklaymiz Shohjahonni, uni yaqinlarini, Farg'onani va umuman butun O'zbekistonni mana shunday ajoyib g'alaba bilan. Barakalla, ofarin. Haqiqatdan ham hozir hakamlarning e'lonini eshitdingiz. 190, 99, 91 va 190 qadrli do'stlar. Bu yaqqol ustunlik. Qaysir ikkita hakam bir raundni menimcha Wang foydasiga hal etishgan ko'rinadi, lekin qolgan barcha raundlarda Shohjahon Ergashevning ustunligi qayd etildi. Mayli nokaut emas, lekin do'stlar, menimcha nokautga teng ishonchli g'alabaga erishdi Shohjahon Ergashev. Ofarin, barakalla. Ana endi navbatdagi janglarni kutamiz Shohjahon ijrosida. Umuman professional boksda bugungi kunda hamyurtlarimiz tomonidan o'tkazilayotgan janglarni kutib qolamiz. Ularga omad tilaymiz, qadrli do'stlar. Shu jumladan sizlar bilan bizlarga ham va mana shu nuqtada biz sizlar bilan xayrlashamiz. Omon bo'linglar do'stlar. Xayr.